Nafas olayapman, bırak mazmunsuz. Umurum otup varar, manosuz, uzun. Uşa hafta halaket umurumda bir iz kaldırgen. Gönlüm ham şundandır mahzun. Qaniydi onajon, qaytara olsam. Sizni hayotimga bir on, soniya. Qalbimga biror so'z bo'lolmas malham, ko'zingiz ko'rmoqlik eng oliy niyat. Biroq imkonsizmi? Aybdor o'zim. Shoshgandim. Ezlikka ishongan edim. O'zib ketmoqchi edim, hatto shamoldan. Ammo bir umrlik qattiq pand yedim. Bitta mashinada ketayotgandek, sekinroq yur o'g'lim, dedingiz ona. Menga ziyofatlar turgandi intiq, meni kutar edi. To'y va to'yona. Ammo ulgurmadim. Ulgura olmadim. Osmonning gumbasi qulab boshimga nimadir qars etdi. Keyin dunyo jim, borib urgan edim qarshi mashinga. Men tirik qoldim-u, ammo siz yo'qsiz. Qarasam yotibsiz, ko'zlarda armon. Qalbimni kuydirgan istirob cho'g'siz. Noshud o'g'lingizdan uzr, onajon. Oldimdan o'tishar onasi borlar. Hammasi baxtiyor, yuzlari yorug'. Qalbimni alamlar o'ziga chorlar. Meni esa endi duo-go'yim yo'q. Ey do'stim, hech qachon mendek shoshilmang. Qarama-qarshi tomon qo'ymaydi omon. Vaqt esa ortiga qaytmaydi. Attang, onasiz yashamoq qanchalar yomon. Odamlar yer tagida onam bor. Astayring odamlar yer tagida onam bor.